No No No，你好， Hello, брат. 试一下这个，这个效果很好。 Manimcha, брат, mashina mana shu ishlatgan deyapsiz shekilli. 对对对。 O'zbekcha bilasizmi deyman. O'zbekcha bilar ekanlar, брат. Okey, bu nima bu? 哎，我来教你怎么用，放在这个粪上面。 Ideal. Bu xitoylik, брат, oddiy fugadan герметичный fugani ustunligini tushuntirib berdilar. 24 xil rangi bor ekan, tilla, silver, yaltiroq ranglarda va issiq suvga chidamli, suvga chidamli, suv o'tkazmaydi, baquvvat, zabardast va asosiysi rangi o'zgarmaydi. Kimga shunaqa немецкий texnologiyada ishlab chiqarilgan mahsulotlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomer va profildagi murojaat qilishingiz mumkin. Ustalar va do'konchilarni hamkorlikka chaqirishyapti.